Afsuski, bunday rahbarlar aholi kutayotgan hayotiy muammolarni hal qilish o'rniga keraksiz qog'ozbozlik va natijasiz majlislar o'tkazish bilan ovora bo'lib qolmoqda. Hamma hokimlar ham, vazirlar ham, boshqa tashkilotlar ham qog'oz bilan majlisni qancha qisqartirsak, shuncha natija ko'p bo'ladi. Majlis ko'p, keraksiz majlis ko'p. Har bir 2 soat majlisdan bu davlatning puli ketadi, davlatning vaqti ketadi.